Tush boshlashga qarab turmaymiz. Faqat 50 minus 70 mingga tiriladi. 20 ming. Bo'laveradi, bo'laveradi, boy aka. 12 soni 70 mingga. 12 su, aka. Uka, plyus tiriltiryapmiz. O'rtog'imga 50 mingga sotasiz. Ha, bo'ldi, shu yerda o'zida pul tirilyapti. Pul Bo'ldi, tirilyapti. bo'ldi. 70 ga o'tdi. 70 ga Aka, 50 mingga sotyapman, 12 Man si. 50 mingga olib qolmayman, 40 mingga olib qolishim mumkin. Aka, 50 Uka, ming. savdodan aralashadimi? O'zing hal qilinglar. Ha, bo'ldi, aka, 40. Kelmasa mana 20 ming. 20 ming. Qolgan 20 mingniki yarim soatda berib ketishadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Faqat bir oydan bir kun kech qolmasin, sizga qarab plan qilib qo'yaman. Bo'ldi. Kelishdingmi? Kech qolmaydi, aka. Xo'p bo'ladi. Ey, kimdir bormi? Kellar mehmonlar. 30 kun bo'ldi, pul nima bo'ldi? Aka, birinchi обед qilaylik. Bir kelib qolibsizlar, aka. Обед ga nima ekan? Bellissimodan pitsa. Mo eshitib qarang. Voy aka, ana Bellissimo pizzani o'zini ilovasi bor ekan. Shuni kirsangiz, yangi foydalanuvchilarga chegirma 70 ming so'mdan boshlanayapti. Birinchi заказ ga 30 ming so'm chegirma qilib berishyapti. Faqat promokod degan joyiga 30 deb yozsangiz bo'ldi. Eng qizig'i, aka, 35 minutdan kech qolmasdan yetib kelyapti. Uydalar ham maza qilyapti. Abitiga ham bitta pitsa chaqiryapmiz Bellissimodan. Mazasini ham oldin pitsadan olinglar, aka. Mazasini bilasiz Bellissimoda.